Ha, yaxshimisiz? Ha, kechagina pul tashlab ketibsiz. A foizini bermabsizlar, tanini berib ketibsizlar. A foizi qani bular? A foizga gaplashganmiz-ku biza. Ha? Ertadan qolmasin, xo'p? Ertaga tashlab ketdinglar menga. Alo. Ha, hali qilsam qo'yib qo'ydingiz. Tanidingizmi? Mani nomerim chiqadi-ku, bilasizlar darrov. Menga qarang, har oy 5000 dollardan berishingiz kerak. Mendan 75 000 dollar olgansiz. Ustiga yana 500 500 qo'yib berishingiz kerak. Foizi bor bu yerda. A qani, buni ukam olib kelib bermaysizmi pulini? Foizma foiz ishlaymiz deganman-ku. Ertaga 20-dan keyin kech qolmasin. Undan keyin yana tug'adi bu yog'iga foiz. Tushundingiz a? Qarang, men bilan o'ynashmanglar. Ha, topa olaman qayerdan bo'lsa ham sizlarni. Alo. Ha, yaxshimisiz, tuzukmisiz? Ha, qilgan ekansiz hali. Nima xizmat? Ha, tanidim. Voy, doim foizlarni vaqtida berasiz-ku. Nech pul desangiz bor. Nech pul desangiz. Endi bilasiz, shu kelishganimizdagi oyma-oy, oyma-oy foizini bersangiz bo'ldi. Sizga ishonaman. 5 yildan beri siz bilan ish qilaman-ku. Ha, mayli, kelaveringlar, beraman. Qancha desangiz beraman. Bemalol kelavering. Foizini vaqtida to'laysiz. Har 25-da qo'limga foizini o'zini tashlab ketasiz. Bilasiz-a? Kelaveringlar, beraman. Ha, keling. Ya Alloh ko'rib turib, aqli yetmasmikin odamlar degisi keladi. Mana odam sutxo'rlikka pul beradi, sut oladi, xor bo'ldi. Ko'rdi, ko'rib turib narigisi qilaveradi yana. Ya Alloh.